Allah Teala ya eyyühellezine amenu kulu minet tayyibati ve amelu saliha deyipti ayet-i kerimesinde. Ey iman keltirganlar halal yiyin ve salih amellerini kılın deydi. Araplarının adeti de zarur gapni aldın gapiradi. Mana shu yerda şu ayetini tafsirida mufassirlarimiz aytadi. Alloh taolo oldin halol yeng deyapti. Amali solih qilishlikni keyin zikr qilinyapti, qilyapti. Shu yerda halol yeyish amali solih qilishlikdan zarurroqmi desa zarur degan ekan. Chunki luqma halol bo'lmaguncha amali solih qila olmas ekanmiz-da. Birinchi o'rinda turadi ekan luqmani halol bo'lishlik. Demak, luqmamizni halol qilishligimiz ve farzni haromdan saqlashligimiz kerak bo'ladi. Zinolardan, zinoni haqiqiysidan va boshqasidan, hammasidan, ma'naviy zinolardan ham hammasidan saqlanishligimiz kerak.